Hurmatli yurtdoshlar, sizlarni yo'lingizni yanada yaqin qilish maqsadida Humo Trans kompaniyasi Moskva va Sankt-Peterburg shaharlaridan Toshkentga va Toshkentdan Rossiyaga Sprinter, Captiva, Orlando hamda Gentra avtomobillar yo'nalishini yo'lga qo'ydi. Endi siz quyidagi telefon raqamlarga qo'ng'iroq qilib, arzon va qulay narxlarda manzilingizga yetib olishingiz mumkin. Ha, aytgancha, migratsion kartasini yangilash uchun ham Qozog'iston chegarasiga chiqib kelish taksi xizmatlari mavjud. Reyslar har kuni 2 marta amalga oshiriladi. Skidka bilan borish uchun hozirning o'zidayoq qo'ng'iroq qiling. Tanilishiga sababchi bo'lib duo qilgan xalq. Sizlarni duoinglar bilan erishamiz. Nimaga erishsak hammamiz. Biz misol uchun Namangan xalqini duosi bilan, Andijon xalqini duosi bilan, Vodiy xalqini, O'zbekimni duosi bilan nimaga erishsak hammasi. Duo taqdirni o'zgartirishi mumkin ekan, qarang. Duo qilaveringlar ilohim, g'oyibdan ko'rganinglarda, yaxshi to'ylarda kelib shunaqa xizmat qilaveringlar. Bugun O'zbekistonda eng ajoyib voqea bo'lyapti. Bugun O'zbekiston qahramoni, planetani eng zo'r bokschisi deb tan olingan Hasanboy Do'smatov uylayapti, olqishlar! Ukamizga baxtu saodat tilaymiz. Doimo mana shu kamtarligiga ko'z tegmasin. Shu yigitni shunchalik bo'lishiga sababchi bo'lgan ota-onalarining umrlari uzoq bo'lsin. Shu yigitni tarbiyalagan ustozlarining umri uzoq bo'lsin ilohim. Boringlarga shukr. Hammangizga sog'lik salomatlik tilaymiz. Qo'limizdan kelganicha sizlarni xursand qilishga harakat qilamiz. Sizlar ham xursand bo'lishga harakat qilinglar. Hurmatlar, aka yaxshimisizlar? Muskatlarimiz bormi? Shunchalik tarbiya qilgan onalarning umrlari uzoq bo'lsin ilohim. Har qancha yayrab, mazza qilib ko'krak kerib, albatta manmanlik o'ziga xos, Parvardigonga o'ziga. Lekin shukr qilib shunchalik farzandni berganiga, shunchalik yuzingizni yorug' qilganiga farzandingiz faxrlanib yashasangiz arziydi. Andijonga qahramon yigitni dunyoga keltirdingiz, umringiz uzoq bo'lsin. Sog' bo'linglar aka, umringiz uzoq bo'lsin. Yoshlarimizga baxtu saodat tilab, sevgi osmonida, sevgi fazosida uchib yurishlarini tilakdosh bo'lib, navbatdagi qo'shiqlarimizni ijro etamiz. Marhamat. Xizmatimizni tugatdik. Azamat Osmat uyidagi xizmatni tugatdik. Azamat xayrlashdi. Hammaga joy to'xona qilib, to'xona qilib. Bu Hasanboy uylari bu. Hasanboy sog' bo'ling. Kim bo'lasiz? Thank you.